Do'konlar va uylar uchun maxsus kameramiz keldi, mana. Hop, o'zini xotirasi ham bor, e плюс chip ham tushadi. Undan tashqari sim karta ham o'qiveradi, xolos Wi-Fi ga ham ulaverasiz. Tok ulab qo'ysangiz ham ishlayveradi, toksiz солнечный paneli ham bor, o'rnatib qo'yaverasiz. Dala joymi, uy joymi, farqi yo'q, qo'yib qo'yasiz. Doimiy ravishda nazorat qilib turishni, o'sha obyektingizni nazorat qilib turishni ta'minlab beradi. Mana, ikkitadan kamera bor. Birinchi kamera mana основной kamerasi, ikkinchisi pastdagisi buralib buralib oladi. Telefoningizga ulab turib, dunyoni istalgan nuqtasidan ko'rishingiz ham mumkin. Mana. Mana, telefonga ulangan ikkita kamerasida. Mana buralganda boshqa joyda oladi. Mana. Bitta qatirib qo'yasizda, do'konlar uchun ham zo'r mana. Основной qilib qo'yib qo'yasiz, pastdagisi aylanib turib, istagan joyda ham olaveradi mana. Ha, bizda bor mana 3 ta 9. Istalgan hududda olaverasiz, olib ketaveradi. Прямой onlaynda olib beraveradi.